Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Xudoyqulov Bahromjon akalar. Akalar, bugun biz sizlar bilan Unkilled o'yinni mazza qilib o'ynashga harakat qilamiz akalar. Akalar, o'yin juda ham yaxshi. Zombilarga qarshi jang qiladi. Bu o'yinda albatta playmarketda olishingiz tavsiya qilaman. Yaxshi o'yin. Online rejimda o'ynaysiz albatta. Hozir o'zining zagruzkasi ham ketadi. Mana shu taraflarda keyin berdan zagruzka bo'ladi akalar. Mana Unkilled deb qo'yibdi zombi. Larga qarshi. Men bu endi 4-dan 3-dan joydan o'tib qo'yganman akalar. Sizlar ham o'tib o'ynashlaringni maslahat beraman. Juda ham yaxshi o'yin. Mana akalar. Biz hozir boshqacha joyga ketdik, boshqa chara joyga ketdik. To'g'riroq bazasiga. Hozir otamiz chiqsa. Hop. Qayerda endi bular? Ko'rish kerak. Shuna yo'llarni ochib ketish kerak ekan. Shu mappa. Otib tashlaymiz. Ana kim? Ha, u sherigimiz. Nima qiladi? Ha, almashtirar ekan. Yordam beramiz. Tashlaymiz. Almashtirib olamiz. Zagruzka. Last off. Yana o'tamiz. Yana bor akalar. Bu sherigimiz oldi kelardi zombi. Zadadan bajardik. Uqti. Gigantsk razmerda ekan mana bu. O'p ketdi sherigimizni. O'p ketdi akalar. Mashinasi lekin haqqoni bo'lmadi. Hozir menimcha sherigimizni qutqargani boramiz. Mana zagruzkalar. Yana xo'p, akalar. O'zining o'yini boshlashdan oldin personaj tanlashga beradi. Men shu personajni tanlaganman. Qo'lda kalashnik turadi uni, shuning uchun kalashga qiziqqanim tufayli tanlaganman akalar. Sizlar boshqa qurollarmi yoki odam chiroyiga qarab tanlashlaring ham mumkin akalar. Bemalol o'ynab, mazza qilib tanlab olib, zombilar dirsillatib tashlashlaring mumkin. O'yin yaxshi, ko'rdilaring. Faqat bunday bo'lib ketmaydi akalar o'yin. Odamga o'xshab yursalaring ham bo'ladi. Olib o'yinni ko'rsalaring bilasizlar akalar.
Bunu biz oynaganmiz mı yok ki boşkala oynagan mı? Bilmadı gen bakalı. Çıkı tuşuna dırsat çıksa kereyi de anlasın. Zor kılama bu da leken. Hop. Karar verdim. Rang. 3 böldü. Ana açamız kartanı. Vay. Mana 5-chi zairadan bajaramiz. Начинайте. Это за хрень, это дело. Xullas bular gapni o'tkazib olamiz. Zarur emas, dirslab tashlaymiz bular gapni hech narsaga makala. Men jeni sheriksiz o'ynaymiz. Sherigimiz olib ketdi-yu, yoki yana xuddi shu pulemet bilan o'ynaymiz, notib. Endi pulemet bilan o'ynasak kerak. Yoki tushib sherigimizni qidirishga boramiz. Mana endi. Sakurska yana chiqdi-yu yana kelayki. Menga yoqdi akalar. Sarga ham yoqsa, qo'yayotgandek. Telegram'dan yo Telegram'da bu uzun ekele Playmark'tan oluşturayım mümkün. Yalnız gene Zagorski öyle yaptı bana. Sekin sekin oluşturayken de gelin indi. Online de gelin var bir. Bana gelin. Bir özüm ekenme. Bir özüm yürürken mi? Şimdi bu sefer. Ne oldu? Şehri gördü mü şimdi? Kuvana. Otup da şeyimiz bu abi. Vay yok. Bula qayerdan chiqdi? Men qotyaptim, tushunmayapman akalar. Shunga sal internetga zo'r joy turganimdanmi? Telegram ne için mesela kere yaptı? Sapşeyi neler? Uldurtta şeyimize kele bulardı. Öyle kellen ya. Ana taraftan çıkıyaptı. Kotmasa ki şimdi stream yoktum da keder. Bilmiyim ben kesele var mı? Stream yoksa kot edeyim o gen. Bu niye bittik? Uspeh. O zaman niye pul verirse gereği bizge? Ya, yeah, kut.
Новая миссия, награда. Новая зона. Новая миссия берсе, сәл қызығырақ кетерді стримам хам. Өзімен қызық ойнадым мәкелі. Шүнки бұлар зор зәрелі берсе, одан қызықшы ортады. Кеген ойынларым бұлайыра. Оп, енді. Oh yeah. Endi 6-zadaniyani qilamiz. 6-zadaniya. Mayda hozir reklama boshlanib ketdi. Nimaga bilmadim. Mayliyindakila reklaman ko'ramiz, majburmiz. Ikkisi o'z chiqib ketamiz, akalar. Reklama qoldi endi. Uzr so'raymiz, aka reklama qo'yganidan. Bilmadim, endi o'zi o'yin reklama qo'yib yubordi. Xo'p. O'yinni boshlashimiz kerak. Kim o'ynagan bo'lsa, bu o'yindagilar kommentariyada yozib qoldiringlar. Men o'ynaganman deb yozib qoldirsalaring yoki qisqacha qilib plus belgisini qoldirib qo'ysalaring, kim o'ynaganini, necha kishi o'ynagan bir olamiz akalar. Kommentariyada shunday 5 sekund shunday chiqib shunday kirib, shu gapni yozib yoki plus yoki gapingizni yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. O'yin haqida fikrlaringizni. Hozir berdi. O'yinga zarbizga bo'ldi. Mana. Voy. Ozona akam o'ldiramiz endi. Kalasini otishadik. Mash to'g'ri yurarkanmiz. O'lib tashlaymiz ularni. Kelamiz bular bizga. Voy, chiqib ketishini ko'rdilaringmi? Ozgina qotyapti endi. O'ldirib yubordik. Nice. Nice.
o'ldirib yuboramiz. Orqadan bir ko'ringandek bo'ldi. Endi qayqa yuramiz. Orqaga qaytamiz. Orqaga qaytamiz. O'ldirib yuboramiz. Metron pasdan chiqyapti. Tagidan. Ulul. Qani? Mana chiqqanday bo'ldi. O'ldirib yuboramiz bularni. Ey. Uspeh akala menimcha. Endi metro yurdi. Metroga chiqib ketamiz. Uspeh akala. Yetdik. Akalar, video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosishni unutmang. Hozircha shu akalar. Keyingi qismlar chiqish sizga bog'liq akalar. Keyingi streamlargacha xayr deb qolaman akalar. Sog' salomat bo'ling.